Enaga tashlab bola yig'layapti. Mana, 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 mana. Bolg'ani tashlab bola yig'layapti deyapman. Qizim, Patpanak bolani tashlading, bolg'ani emas. O'zi aytingki, bolani tashlab bolg'a qo'rqyapti deding. Nima bo'lsa, endi bola katta bo'ladi-da, shunday yiqilib yiqilib. Mana usta. Miyangni qatorga. Nima u? Hech. Xom g'isht olib kelibsan, qishadi, pishgan g'isht olib kel. Necha yil gussalarimiz uka? Ha, pishgan g'ishtmi hozir? Ustani bo'lishini kuttiryapti-da bu Kante. Qayerda qoldi bu ha endi? Nima qilyapsan, Sadri? G'isht pishiryapman. Ey, san mani dardim. Sani deb 100 yilga qaridim. Shashlikmi bu sanga pishirasan? Sadri, hali zo'r bo'lib ketsam o'zim seni tortib yuraman. Lekin sen ja unaqa tormoz bo'lmagin. Nima tandirni ichiga kirib olding? Ichini shuvayotgandimda. Ichiga kirib shuvaydimi, jinni? Qanday chiqasan endi?